Tushundim, Nexia 1 kasallari 2ga qaraganda judayam ko'payganda, aka. Настроение shunaqangi tushib ketdi. Man o'zi, to'g'risi, qalban gapiradigan bo'lsam, Nexia 1 qilishni xohlayotgandim, to'g'risi. Просто saloni manimcha ikki bo'lib ketadi, usti bir bo'ladi. Sizlarni gapinglar muhim, bir bo'lsa, bir qilamiz, aka. Lekin shunaqangi mani qo'rqitdilar, mana shu muzladim, aka, muzladim. Ya, Keyin aka. safar unaqa qilmang, iltimos. Bo'ldi, aka. Hozir Qo'yib qo'ying. Tushundim. Hozir fara mara degan nimalar olamiz, aka, shuncha? Hamma fara maralar tushmaydi, endi возврат bo'ladi. Так, Nexia 1 man uchtali хрустальный farasi bor, o'sha muammo. Shunaqa. Originalimi? Keyingisi original bo'lsa, olamiz, aka. O'sha topish muammo и bagaji muammo. Buni bagaji dabdala bo'lib ketuvdi, bilmadim endi nima bo'ladi, topishimiz kerak. O'zinikini qilib yuborsa bo'lmaydimi bagaj, aka, amallab? Harakat qilamiz qilishga. Mabodo bu kunda bo'lsa, Nexia 1 yangi original farasi yoki bagaji bo'lsa, aloqaga chiqsin, aka. Yozinglar, biz o'zimiz aloqaga chiqamiz. Ha, yo'q. Originali yo'q. O'shaning uchun ham ikkida otuvdim. Nexia 1 deganlar. Просто olovchani yozib tashlaysizlar. Sizlarni aytganinglar bo'ldi. Nexia 1 hammani qalbidan joy olgan ekan. Mayli, aka, Nexia 1 qilamiz. Man qo'limni ko'tardim. Nexia 1chilar. Gap yo'q sizlarga borib. Aka, gazini bosinglar. Hop, aka. Rahmat. Ikkinchi undan qo'rqitmang, xohmi.